toifasi oq judogida Olimpiya o'yinlari sovrindori, jahon chempioni Muzaffarbek To'raboyev, O'zbekiston. Ko'k judogida Saba Kardava, Gruziya. Birinchi tatamida 100 kilogramm vazn toifasi ikkinchi davra bellashuvi boshlandi. Oq judogida Bislan Katamarov, Rossiya. Ko'k judogida Muhammad Qodir Mansurov, O'zbekiston.